Sezyapsizmi? Oldingidek ko'chalar bolalarga to'la emas. Bir zamonlar ko'cha bizning eng katta maydonimiz edi. Darvozadan chiqish bilan o'yin boshlanardi. Quyosh botib, ko'chalar qorong'ulasha boshlasa ham yana 5 daqiqa deb iltimos qilardik. Arqon sakrab oyog'imiz charchardi, lekin to'xtamasdik. Rezinka o'ynab sakrashni bilmagan qiz kam edi. Yutqazganlar kulib turib jarima bajarardi. O'g'il bolalar esa to'p tepib bir oynani sindirsa ham ertasi kun yana o'sha joyga qaytardi. Yoz kunlari muzqaymoqning qog'ozini yalab, qish kunlari esa qo'lqopsiz qorbo'ron o'ynardik. Qo'llarimiz muzlab qolsa ham uyga kirgimiz kelmasdi. Qor odam yasab unga ism qo'yardik, go'yo u ham bizning o'yinimizning bir qismi edi. Bugun esa ko'chalar jim. Derazalar ortida bolalar bor.